kimdan yashirish kerak, farmani bor, qanaqasi shakllantirdi loyihasini. Mana shu bir taklifni tuman bermoqchiman. Katta rahmat hojaxonaga taklifingiz uchun. Albatta sizni 1-2 avgust kunlari qarshida kutamiz. Mana Mirshod Qurbonovni ishga o'tiribdi, bugacha bog'lanib sizga chiqadi. Kim kerak, qanaqa tashkilotlar, qanaqa mutaxassislar kerak, hammasini yig'ib qo'yamiz. Mana o'zim ham sizni mana shu nimangizda ishtirok etaman. Birgalikda tashkilotlar bilan gaplashamiz. Mana shu g'oyani Qashqadaryoda qarshida birinchi bo'lib amalga oshirishga birgalikda kirishamiz. Rahmat sizga. To'g'ri aytdingiz. Qashqadaryo bo'yicha yubor qo'yaman, o'sha hujjatni yubor qo'yaman, prezentatsiya beraman. Rahmat. Juda to'g'ri aytdingiz. Masalan, Samarqand, Toshkent haqida ko'p ma'lumotga ega xorijdagi do'stlarimiz, lekin Qashqadaryo haqida uncha ma'lumotga ega emas. Bu ham bizning xatoimiz. Shuning uchun mana o'rinbosarlarim ham ishtirok etyapti, topshiriq ularga ham. Umuman Qashqadaryoni umuman salohiyati, ham sanoat, ham iqtisodiy jihatdan, ham turizm jihatdan hammasi bo'yicha demak biz ijtimoiy tarmoqlarga internetga saytga boshlab qo'yishimiz kerak. Erta Qashqadaryoda yozsa ko'p narsa chiqib ketadi. Rahmat.